Bugünkü klientlerimiz hammasi ana, hammasi omadlagan. Shundan bir konfetdan qo'lima gizlayman. Qaysini balıqdan topgan ama shuni hammasidan patar ketamiz. Yaxshi, bu konfet bu odam обычный konfet emas. Bu konfektumniki rossiyskiy bo'ladi, shakarsiz bo'ladi, kofein, ya'ni kofe, bir chashka kofe ichgandan bo'lasan buni yeganda. Eng zo'rini aytaymi? Cheklim yeyverasan, hech qanday figura zarari bo'lmaydi, samirtirmaydi ya'ni. Qaysi qo'limda? Topsangiz padarka beraman. Bunda yeyib ko'rganmisiz? Yoqadimi sizga? Bu shakarsiz bo'ladi, samirtirmaydi, qo'rqmayverasiz. Yosh bolalar ham bersa bo'ladi. Hamma xohlasa shundan, sog' bo'ling. Qaysi qo'limda olgan topsangiz padarka bor. Topdingiz. Konfektum yeb ko'rganmisiz? Yeb ko'ring yana birini. Zo'rang. Kofe tamli, bez saxir bo'ladi. Zarari ham yo'q. Kichkina bolalar ham yedirsa bo'ladi. Usta sog'at. Sog' bo'ling. Cho'tasida dadalarni topib turibdilar. Qandan ko'ring qani. Qo'limdagi narsani topsangiz padarka beramiz. Nomisiz? Ava. Bugungi klientlarimiz hammasi ana, hammasi omadlagan. Yeb ko'rasiz, yoqadon bo'lsa, keyin bilan topsangiz bo'ladi. Shu qaysini olgan topsangiz padarka bor. Yo'q. Siz manami? Ha, chesti bo'ladi, yaxshi zaylik topdingiz. Mana yesangiz boku, kofe ichgandan bo'lasiz. Davleniya ham ushatib turadi, shakar yo'q, samirtirmaydi. Videoni esa kofeni yaxshi ko'radi, lekin ko'p kofe ichsam zarar deydigan sizga tasakkun. Konfetalardan bemalol qo'rqmaysalar bo'ladi. Shakarsiz hisoblanadi, samirtirmaydi, lekin shunday mazali. Darita supermarketdan sotib olsangiz bo'ladi.